Alaykum, hurmatli o'rtoqlar, Abdulloh Sho'ttili. Assalomu alaykum, Bemalol hurmatli kelib mijozlar. shu boladan xarid qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum hammalarga. Xonimni qaranglar. Eng zo'rlari shu. Bokira. Rasululloh xonim. Hammalarga Kelinglar, o'rtoqlar. Добрый добрый qilib solib beradi. Piyozga nechi? Bu yoqda ko'k somsa, qovoq somsa, qovoqli. Nargizaxon aka o'zlari ham sho'ttili. E'zoza bor. E'zozani bittali xonimlari bor. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Номер один. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saida opamlarnikiga endi gap bo'lishi mumkin emas. Bular asl xonimlari. Eng zo'ri. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar. Nima deyapti bu xonimlar. Bemalol kelib xarid qilinglar. Yumshoq pishgan xonimlarimiz Saida opam shu yerdalar. Bugun oldi, hammanglar kelib, bemalol oilaviy o'tirib ketsanglar bo'ladi.